Bir asar tarihi. Wow! Hayron bo'lma, ayron ich. Bilek ayronlari. Oyoqlaringiz terlab yoqimsiz hid taratyaptimi? Biostep. Noxush hid ustidan g'alaba. Xo'plam, ammo o'zgacha mazali. Maftunkor. Men sizani tavsiya qilaman. Nima qilyapsan? Tezroq ketaylik. Qo'rqib ketyapman. Shoshmay turchi. Nima gap? Qara, Kim Gan tog'i deb yozilgan. Shundaymi? Nima? Rostan ham Kim Gan tog'i? Soxonim, qancha vaqt men uchun ishladingiz? Assistent sifatida 3 yil, ilmiy xodim sifatida 7 yil. Hammasi bo'lib 10 yil qo'l ostingizda ishlabman. Bekorga ketgan 10 yil. O'sha davr uchun barcha mas'uliyatni bo'ynimga olaman. Men bilan hazillashyapsizmi? Nega bunchalik pessimistsan? Hayot tajribasi. Siz uchun ishlagan 10 yil ichida ko'p narsani o'rgandim. To'g'ri. Hech bo'lmasa shu gapingga qo'shilaman. Bunga kim ham qarshi chiqardi? O'sha payt mobaynida qancha qiyinchilik ko'rmading? Men ham ko'p o'yladim. Qobiliyatli shogirdimdan osonlikcha voz kechdimmi degan xayolga bordim. Jirkanch tovlamachi. Seni o'qituvchi lavozimiga tayinlamoqchiman. Nima deysan? Xo'sh. O'qituvchi lavozimiga tayinlamoqchi ekaningizni albatta yozib olishingiz kerakmi-da? Mendan qanday javob kutyapsiz? Unday bo'lsa men ham ovozingizni yozib qo'yay. Mana, o'chirdim. Samimiy bo'lmagan gaplarni yig'ishtiring-da, maqsadga o'ting. Sen bilan odam sifatida gaplashayotgandim. Sojiyun. Son galereyasi mudirasining oldiga nega bording? Kim Gan tog'i suratini soxta deb e'lon qilish orqali nimaga erishmoqchisan? Uni o'zidan so'ramadingizmi buni? Har bir odam hayotda turli xil qimor o'yini shartlari bilan dunyoga keladi. Ahmoq odamlar qo'llaridagi qartani kerak bo'lmagan vaziyatlarda qo'llashga urinadi. Buni esa hamma narsasini boy bergandan so'ng anglab yetishadi. Lekin bilib qo'y. Bu narsa ro'y berganidan so'ng hech narsani ortga qaytarib bo'lmaydi. Bilmayman. Kimning qo'lda qanday narsa borligini bilish uchun oxirigacha kuzatish kerak. Sojiyu. Qo'lingda nima borligini bilsam ham. Bu dunyoda nimadan qo'rqishingiz kerakligini bilasizmi? Yo'qotadigan narsasi qolmagan insondan. Men hozir shunday vaziyatdaman. Bu ishlarni oxirigacha yetkazaman. Pushaymon bo'lmaysan bu. Aslo. Angyonning Kim Gan tog'i asari Xon Vanchanda ekanini eshitdim. Sojiyun, bir qadimiy qo'l yozmani tarjima qilishga odam qidirib yurgan edimi? Ha, bu yozuv shunga aloqador deb o'ylaysizmi? Shunday bo'lishi mumkinmi? Bilmayman. Kimni qo'lida qanday narsa borligini bilish uchun oxirigacha kuzatish kerak. Professor, telefoningiz. Eshitaman. Kim Gan tog'i suratining namoyishini to'xtatishga buyruq berdi. Ertaga ertalab maxsus mashina bilan DH bankiga jo'natilar ekan. Tushundim. Mashinani hozirlang. Xo'p bo'ladi.
Agar bu o'yinni boy beradigan bo'lsa, vaziyatni o'z tomonimga og'dirishim lozim. Menga qara. Nimalar deyapsan? Haqiqiy surat deganing nimasi? Janob rais, menimcha xotiningiz Kimgan tog' suratini chetga uloqtirishni rejalashtirgan. Uning namoyishini to'xtatibdi. Bu qanaqasi? La'nat ayol. Unga yaxshilab tushuntirgandim-ku axir. Kimgan tog'i surati evaziga 50 milliard won olingan. 50 milliard. O'sha rasmni garov sifatida qabul qilgan banklar bunga indamay qarab turar ekanmi? Hammasiga sen aybdorsan, janob rais. Uni haqiqiy ekanini isbotlashni siz so'ragansiz. Nega endi meni ayblayapsiz? Hali oldimizda ko'p ishlarimiz bor. Bir-birimizni xafa qilishimiz kerak emas. Nima? Endi menga aql o'rgatadigan bo'lib qoldingmi? Seni rektor qilishni o'ylayotganimda. O'g'irlashingiz kerak. Nima? Kimgan tog'ining asl nusxasini o'g'irlashingiz kerak. O'g'irlashim? Soxtasining haqiqiy ekanini isbotlashimiz uchun bu asar yo'q bo'lishi lozim. Ertaga ertalab soat 9 da TH bankiga maxsus mashina jo'natiladi. Tushundim, Rade. Men ham shunday deyapman. Hamayli kim ekan bu odam? Oxirgi paytlarda mashhur muzeylardagi san'at asarlarining soxtaligini aynan Rade tomonidan aniqlanyapti. Ularning hammasi shu saytda yozilgan. Demak, Jiyun o'z ishlari bilan yurganda, biz haqiqiy Kimgan tog'i surati haqida Radega xabar qilar ekanmiz-da. Shunday qilsak, muvaffaqiyatimiz kafolatlanadi. Tushunarli. Bir ko'raychi. Bu odam zamonaviy san'atni ham, qadimiy san'atni ham juda chuqur tushunadi. Buning ustiga g'arb san'ati, sharq san'ati deb ajratmaydi. Lekin bu yerda pochta manzili ham, boshqa manzili ham yozilmabdi. Menga o'ta rasmiy gapiradigan bo'lib qolibsanmi? Ha, kechirasiz. Hazillashdim. Xabar yozib ko'rchi. Balki foydasi bo'lar. Gap shundaki, xabarga hech qanaqa fayl ilova qilib bo'lmayapti. Unga shunchaki xo'rak tashlab ko'r. Haqiqiy Kimgan tog'i surati haqida ma'lumotimiz bor de. Ha. Yaxshi. Hurmatli Rade. Ha. Чонхи? Хуш келипсиз. Кечирасиз. Ким боласиз? Янги ишчиман. Ой, чиройли экансиз-ку. Ярим кун ишлайдиганлар ҳам чиройли бўлар экан-да. Узр, ҳозир кийимимни алмаштириб оламан. Тезроқ бўла қолинг. Хўп. O'zim ishlatib, yoqtirib qolganim uchun bu yerga ham olib keldim. Axir sog'lom bo'lsak, ko'rinishimiz ham yaxshi bo'ladi. Yaqinda hammasi joyiga tushadi degandingiz. Negadir bunga o'xshamayapti? Noto'g'ri tushunishingizdan qo'rqib shunday degandim-da. Lekin bu juda ham yaxshi malham. Qo'lingizni beringchi. Mana, ko'ryapsizmi? O'zi mendan 20 yosh katta ko'rinadi. Doim o'g'limni ishlar haqida so'ragan. Nima, yordam berarmidi? Xush kelibsiz. Buyurtma qabul qiling. Xo'p. Oyi. Sayimdan kosmetik. Oyi, meni kechiring. Bardam bo'ling.
Shaftoli guli diyoriga sayohat suratidan keyin Andyonni yangi topilgan surati mana shu Kim Gan tog'i bo'ladi. Son galereyasi uchun oxirgi imkoniyat bo'lishi mumkin. Taklifimni rad qilsangiz, unda bu taklifni yana kimga berdingiz? Hozircha faqat sizga. O'ylab ko'rishim uchun biroz vaqt kerak menga. Faqat uzoq kuta olmayman. Eshitaman xonim. Kim Gan tog'i surati namoyishini to'xtating. Sizlarga omonat. Ehtiyot qilinglar. Men o'zim ham borsam bo'lardi. Sen ichkariga kir. Yomon dugoning tufayli ishingdan ajrab qolishingni istamayman. Yubinna dadasi, sizga katta rahmat. Qo'ysang-chi, arzimaydi. Sanxyon, uddalaysan shundaymi? Albatta. Hech ham xavotir olmang. Ketdikmi? Mayli. Shaftoli guli diyoriga sayohat suratidan beri Angyonning yangi topilgan surati bu. Son galereyasi uchun oxirgi imkon bo'lishi mumkin. Menimcha deyarli yetib keldik. Opa, shuncha voqealardan keyin nihoyat yorug'likka chiqyapmiz, shundaymi? Asabiylashavermasangiz-chi. Sojiyo, qo'lingda nima borligini bilmasam. Bu dunyoda nimadan qo'rqishingiz kerakligini bilasizmi? Yo'qotadigan narsasi qolmagan insondan. Pushaymon bo'lmaysanmi? Aslo. Balki men ham shunday qilishim kerakdir. Uddaladik. Ana endi professor Minni to'xtata olamiz. Ye? Chapga burilishimiz kerak emasmi-da? To'g'ri ketyapmiz. Bu boshqa yo'l-ku. Bu odamlar kim? Professor Min? Nima qilyapsizlar? Qo'yib yubor meni. Tezroq, tezroq. Qo'yvor. Yo'q. Yaramas. To'xtanglar. To'xtanglar deyapman. Qo'yib yuboring. Yo'q. Qo'yib yuboring. Yo'q. To'xtating ularni. Nimalar bo'lyapti o'zi? To'xta, ablah. To'xta dedim. To'xta deyapman. To'xtating ularni. To'xtanglar. Yo'q. Tezroq politsiyaga xabar qiling. Men Son galereyasi mudirasi bilan bog'lanaman. Bo'la qoling. Ehtiyot bo'ling. Min Chon Hak degan ablah Kim Gan tog'ini. Kim Gan tog'i juda qimmat surat. Uni boshqa joyga olib ketishayotganida o'g'irladi. Gapirsang-chi sen ham. Milliy boylik deb sanalgan san'at asarini o'g'irlashdi. Sal qolsa bizni o'ldirib qo'yishardi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. O'zingizni bosing. Qani bir chekkadan boshlaylik-chi. Xo'p, xo'p. Bugun ertalab soat 10 da Yangpyeong yo'nalishidagi 243 raqamli yo'lda Son galereyasiga topshirish uchun bir san'at asari olib ketilayotgandi. Ha, milliy boylik deb sanalgan Kim Gan tog'i suratini universitet professori o'g'irladimi? Boshqa guvohlar yo'q. Shundaymi? Tushunarli. Detektivli, nazorat kameralarini tekshirib ko'ringchi. Ha, nazorat kameralarida qayd qilingan bo'lishi kerak. Bu axir jiddiy jinoyat sanaladi-ku. Nimaga? Yangpyeong yo'nalishidagi 243 yo'lda hech qanaqa kamera yo'q ekan. Bitta ham kamera yo'q ekan. Ha, u yer qurilish joyi bo'lgani uchun bironta ham yo'q. Men Chon Hak ataylab o'sha yerni tanlagan. Bunga ishonchim komil. Bularni hammasini bir o'zi o'ylab topganmikan? Professor deyapsizlar-ku?
Kelishdaman. Son galereyasi yaqinidagi maydondaman. Galereya xo'jayinining kompyuterda ko'rgan rasmlarim orasida bitta shubhalisi bor ekan. Yana biror nima topdingmi? Topdim. Qora hisob kitob daftari. Nima? Qora hisob kitob daftari. Kompaniya pullarini galereya orqali tozalashlarini isbotlovchi hujjatlar meni qo'limda. Buni prokuraturaga topshirsam, tintuv ishlarini boshlashadi. Aksiyalar bilan o'yin qilib, meni firmamni qanday xonavayron qilishganini isbot qilishadi. Prokuraturaga o'zing borsang muammo chiqmaydimi? Har holda qochib yuribsan-ku. Endi qonundan qochishni istamayman. Yaxshilab tergov qilishsin. Faqat... Nega bunday bo'lishiga yo'l qo'ydingiz? Gaplaringizga ishonib qay ahvolga tushdim endi? Kim Gan tog'i suratini qanday qilib yo'qotdingiz? Bu jiddiy jinoyat, qo'limizdan o'g'irlashdi. Hamkasblarim politsiya idorasida ko'rsatma berishyapti. Tez orada isbot topishadi. Professor Min sizningcha oxirini o'ylamay ish ko'radigan odam ekanmi? Bu ishni shunchaki tomosha qilib o'tirmasligingiz kerak. U qanday odam ekanini bilasiz. Kim Gan tog'i suratini o'g'irlashgandan so'ng uni nima qilishlarini bilmaymiz. Bu haqda hech kimga churq etmang. Xonim, bu safargi muammo ishni chalkashtirib yuboradi. Siz bilan aloqaga chiqmagunlaricha jim o'tiring. U odam albatta siz bilan bog'lanadi. İşini murakkablaştırmayın. Ustalik bilan ifoda qilgan. Har bir chizgida, har bir ko'rinishda chuqur ma'no bor. Harakat hissi shundoqqina ko'rinib turibdi bu suratda. Hangyoning asari ekani aniq. Kim Gan tog'i asarining topilishi Koreya san'ati tarixi uchun muhim yangilik bo'lishi ajab emas. Hech mubolag'asiz buni asr kashfiyoti deyish mumkin. Bu surat, ya'ni Kim Gan tog'i asari, chindan ham Angyon moy qalamiga mansub deb hisoblaysizmi? Meni ishonchim komil emas. Bo'lishi mumkin emas. Bu qanday she'r bo'ldi? Qanday bo'lsa, men haqiqiyligini isbotlayotgan surat nima bo'ldi? U chindan ham soxtami? Angyonning yozuvi ekaniga 100% ishongandim-ku. Xato qilishim mumkin emasdi axir. Endi nima qilamiz? Opa! Jiyun! Nima bo'ldi? O'tir, o'tir. Jiyun, galereya boshlig'i nima dedi? Jim o'tirishimiz kerak emish. Jamoatchilik bilib qolsa katta muammo chiqarkan. Bu ishda qanday jim o'tirish mumkin? Suratni olib, qayoqqa qochishgan ekan u ablahlar. Ha, ilon ekan u. Professor Minning ortidan borib suratni qaytarishim kerak edi. Professor qo'ng'iroq qilyapti. Nima qilamiz? Javob ber, bo'la qol. Tez orada qiziq voqea ro'y beradi. Joyingda o'tirib kut. Minsok. Keldingmi? Tuzukmisan? Olging kelyaptimi? Xo'jayin, iltimos, meni kechiring. Ochig'ini aytaman unda. Altakka pul tikkan uchun G Investment firmasi boshlig'i Chon Minsok xonavayron bo'ldi. U seni tanishing, shundaymi?
Sen ona galeriyaga kirishiga imkon berding. Son galeriyasi boshlig'ini kompyuterdan ma'lumot o'g'irladi u. Endi esa menga qarshi ish boshlamoqchi. Sen esa kechirishimni so'rayapsanmi? Xo'jayin. Qattiq afsusdaman. Menga qara, qo'riqchilar boshlig'i. Tirik qolishni xohlasang, o'sha kalamushni yonimga olib kelasan. Tushundingmi? Aks holda o'ldim deyaver. Hecham unutmayman. Endi nima qilmoqchisan? Bir tanish prokuror bu yoqqa kelyapti. Men topgan hujjatlarda yashirin jamg'arma haqida ma'lumotlar bor. Altek aksiyalari bilan o'yin qilinganini isbot ham o'sha yerda. Hisob-kitob daftari ichidagilar haqida prokurorga aytdingmi? Hozircha yo'q. Nega so'rayapsan? Yo'q, shunchaki sendan xavotirlanyapman. David bilan Galiyevning kurashiga o'xshaydi bu. David nihoyat Galiyevni yengadi. Xavotir olma. Bir joyga borib ovqatlanamizmi? Ko'rinishing yomon. Mayli. Bugun tuz totganim yo'q. Telefonlaringizni va shaxsiy buyumlaringizni shu yerda qoldirasizlar. Mana. Qo'lingizni tepaga ko'taring. Sen shunday mi? Bo'shami? Kim Gan tog'i surati qani? Uni qaytarib bering. Bizga bering uni. Buning uchun jazo olasizlar. Hammangiz mana ko'rasizlar. Qo'yib yuboring. Mana buni aytyapsizlarmi? Uxlab qolibmanmi? Menga qara. Qayoqqa ketyapmiz? Ovqatlanishga bormoqchi edik-ku. Kim son u? Og'ayna, hisob-kitob daftarini Son Jin Group'ga qaytarib ber. Menga qara, nima deding? Son Jin hammasidan xabardor. Seni to'g'ringni biladi. Endi hech nima qilolmaymiz. To'xtat. Hozirroq mashinani to'xtat. Uzr, og'ayna. Hozirroq to'xtat mashinani. To'xtatmaysanmi? To'xtat dedim. Qo'yib yubor. Qaytar bering. Qo'y voring meni. Qo'y voring. U meniki. Qaytar bering. Nima qilyapsiz? Professor Min. Sen aralashma. Yaramaslar. Bas qiling. Yo'q. Mashinani to'xtat dedim. Rulni qo'yib yubor. To'xtat deyapman. Yo'q, bu xavfli. Uni tiklash uchun qancha uringandim? Uning bir qismi yonib ketgan ekan. Hech qachon paydo bo'lish kerak emasdi.
Yok. Yok ben yuna. Unday kılmayın. Bu dünyada en korkunçlu insan yok atadigan narsasi qolmagan odam degandingiz. Yok. Bas qiling. Men xuddi shunaqaman. Yok. Yok. Hoziroq to'xtat mashinani. Qo'yib yubor. Bosma sinovidan so'ng oxirgi bosqichga yetib keldik. Muzokaralardan so'ng tanlov ishtirokchilari orasidan ikkita nomzod ajratib olindi. Chan Won qog'oz do'koni vakili oldinga chiqsin. Shuningdek, Yangyu qog'oz ustaxonasi vakili. Yangyu qog'oz ustaxonasi, buni hech eshitmagandim. Yangyu ustaxonasi vakili, iltimos, oldinga chiqing. Bu menman. Qanday qilib erishdi bunga? Qog'ozlarining hammasi yonib kul bo'lgandi-ku. Nimalar bo'lyapti? Men Yangyu ustaxonasi vakiliman. Sayimdan. Qanday qilib? Qanday qilib erishdi bunga? Boshlang. Axir bu tog'ning odasini rasmini chizgan Shin xonim-ku. Yangyu qog'oz ustaxonasi vakili o'sha xonim ekanmi? Qoyil. Chanvon qog'oz do'koni vakili ham anoyi emas. U maslahatchi yordamchisining rafiqasi Xve Imdan bo'ladi. Chosonning eng usti ikki ayol rassomi. Shu ikkala ayol ko'ryo qog'ozi tanlovida bir-biri bilan to'qnashsa, bugungi musobaqa juda hayajonli o'tyapti. To'g'ri. Qog'ozga bir qarang, juda sifatli ekanmi? Deysiz.
Har ikkala qog'oz nihoyatda sifatli bo'lgani uchun qay biri ustunroq ekanini aniqlay olmadik. Ikkalasida ham siyoh surkalgani yo'q. Aslida ham shuni kutgandik. Undan tashqari suyuq siyoh ishlatilganida ham bu qog'ozlarning sifatiga, qalinligiga o'z ta'sirini o'tkazayotgani yo'q. Bu borada ikkala qog'oz ham sinovdan o'tdi. Yozuv uchun o'ta mukammal qog'oz deyishga loyiq. Qay biri yaxshi ekanini aniqlash juda mushkul. Nima qilishni maslahat berasiz? Zot oliylari, bu qog'ozlarga surat chizishga nima deysiz? Surat chizishga? Koryo qog'ozi muammosi chiqishiga asosiy sabab Min hukmdori chizgan suratlardagi bo'yoqlarning rangi xiralashib ketishi bo'lgandi. Shuning uchun ham bu qog'ozlarga biron bir surat chizib, ranglarning qanday ko'rinishini sinash kerak. Juda yaxshi fikr. Saroy rassomlarini chaqiring. Shu xonimlarni o'zlari rasm chizishlariga nima deysiz? Rasm chizishlariga? Nima? Bu xonimlarni usta rassom deb eshitdim. Shunday bo'lsin. O'ta dono fikr bo'ldi. Qog'ozni o'zlari tayyorlaganlaridan keyin uning qadr-qiymatini ham ulardan yaxshiroq hech kim ko'rsatib bera olmaydi. Yaxshi. Qog'oz ustaxonalari vakillari oldinga chiqing.